Xudo xohlasa, endi eldimiz moy-o'pcha oyi boshlanib ketdi. Moy-o'pcha oyida sizlarga chiroyli dam oladigan joylar, maskanlarni ko'rsatib turibmiz. Xonqa vodopadning yonlari ba'zilar. Xudo rahmatli O'rnat Havoyining bir ajoyib dachasi. Kim dam olaman deydigan bo'lsa, xudo xohlasa, shu yerlarga kelaverasiz. Adreslarni tushuntiramiz и telefon nomerlarini yozib qo'yibmiz. Bemalol kelaverasiz. Bu yerda suv tushaman desangiz, zo'r joylar. Ava mevali joylar, mevalar ham bepul. Shunday kelasiz, odam hazatib yeb ichib, damingizni olib ketaverasiz. Yana. Xudo xohlasa, hozir bu yerda yana hofizlar ham bor. Ko'rsatbek hofizlar. Shu nelarni ko'rsatamiz sizlar yana. Dasturxonlarni bir qator aylanamiz. Yana qarang. Ajoyib joylar. Endi bu yoqda qozonlarimiz boqirdab turibdi. Yana. Yana açılışı azizlar, birinchi açılışı bu yer. Xudo xohlasa. Ya'ni bu yilni yozında birinchi açılışı. Endi kelaverasizlar bu yoqdan. Ava. Endi bu yoqlarni qozon taraflarni bir ko'rsatamiz. Ava. Yana bu. Boqirdab turgan ekan, dumlama ekan bu. Po'rbo hormang, assalomu alaykum. Nechisiz? Sog'liqlar zo'rmi? Yurib turibmi? Ha, kayfiyatlaringiz nechik? Ha, rahmat. Nima bosib berdingiz? Dimlama, xudo xohlasa. Ha, dumlama ekan bu yana. Bolgarskiy burch, Tamam. karam, baqlajon, pomidori, kenzasi teyinda bir dana qo'chqor. So, bir dana qo'chqor. Xudo xohlasa, ikkiga bo'lib bosyapmiz. He, молодец. Adınız kim edi? Adam Ağabey. Ağabey. To'ylar ham chiqaverasiz. Salon, to'ylar, 5 yil, 12 yil yubiley ham ish. Iso, rahmat. Zo'r. Xizmat olsa aytaveradi. Ha, telefon nomerlaringizni ham aytib o'ting. 97lik 97lik 602 602 55 18. 55 18 Ağabey Shepora telefon ataverasiz. Endi bu tanka çaylara qarang endi yanında turibdi. Qaynab turibdi ichini. Voh, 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 voh. Qaynab turgan ekan bu jo'ra. Qaynaydi. Yana. Shunda o'lasin kelamidi yana, ha? Yo'q, yo'q, yo'q. Xudo xohlasa, o'rtoqlar, endi shunday bir dam oladigan oromgohni sizlarga ko'rsatib turibmiz. Endi kelaverasizlar bu yerga. Ava, telefon nomerlarini yozib qo'yibmiz. Hamma narsasi va uslubiyalar zo'r. Ava, tashkilingiz yubileylar olsun. Ava, qarindoshingiz bilan oilaviy keladigan bo'lsangiz ham bo'laveradi. Ava. Keyin bu yerda dam oladiganlar kelsa bir povurlarni ichi bo'ladi. To'g'ri. To'g'ri bor, xudo xohlasa. To'g'ri bor, Shu dachani yesini Ha. chaqiradilar, o'zi ham xizmat etamiz. Ha. O'zlari bilan kelsam bo'laveradi, po'r olib kelsalar ham bo'ladi. Tushunarli. Porlarınız bo'lsa, porlarınız bilan kelasiz, yo'q, porim yo'q desangiz, yana shu yerda dachada topib beradi ekanlar. Og'abek ukamiz aytadilar ish qilib. Ava. Haydim, ajoyib joylar. Yana уже dumlamani bosib berdilar narsani. Qozonni. Zo'r oldi. Endi bu yoqlarga kelamiz. So'lamaysizmi aka? Yaxshi. Yaxshi. Hayron bo'lamiz, yur, telefon. Bol, yaxshi. O'rtoqlar, Vodopad dachamizni adreslari Xonqamizdan kelaverishingizda, Sarjina urilasizda, Sarjina o'ng yana qarab ketsangiz Xonqobod yo'li, o'ng yana qarab ketmaysiz, shu Sarjinadan to'g'ri kelasiz. Shunday kelib chap yana aylanasiz, yana chap yana aylanib shunday kelasiz sizlar. Yana shundan to'g'ri boraverasiz. Vodopad dachasida. Telefon nomerlarini yozib qo'yibmiz. Telefonlashaverasiz. Yana bugun xushmanzara joyda Shavat kanali bilan Karamazli kanalini qo'shilishgan yerinde o'tiribmiz. Bu yerda bu yer juda bir chiroyli bog', 50 yillik gujumlar, mevali manzarali daraxtlar joylashgan xushmanzara bir dam oladigan joy. Buni Vodopad dam olish maskani deb aytibdilar. Haqiqatda dam oladigan maskan. Odamlar oilalari bilan, bola chaqalari bilan kelib yaxshi dam olish imkoniyati bor bu yerda. Juda bu xushmanzara tuman rayonimizning eng bir havoli, bahavo joyida joylashgan bu ajoyib baland joyda joylashgan, ikki tomonidan suv o'rab olgan. Men o'ylayman, odamlarimiz bu yerda dam olib juda bir maza qiladilar, huzur qiladilar. Buni rahmatli Atavoy O'runov. Akamiz tashkil etganlar. Hozir yana bolalar ham obod qilib o'tiribdi bu yerni. Şöyle gelip ailevi dem alıp kollektivler bilan, do'st yaronlar bilan gelip dam olsa hamma bir chiroyli bo'ladi. Shunday bahavo joy. 50 yillik gujumlarning içinde joylashgan ana hamma sharoitlar bor bu yerda. Ular yaratib qo'yibdi sharoitlar, dam olish xonalari, boshqasi. Ana şöyle gelip dam olsangiz o'tganlarga rahmat aytasizlar faqat. Rahmat. Yaxshi. Ana normal oldu? Ovan ajoyib bo'ldi. Rahmat. Rahmat. Xullas, oilaviy shunday dam olamiz deb kelsangizlar bemalol. Yana xudo xohlasa bugun ochilishi. Zo'r joylar azizlar. Chiroyli joylar. Kelaverasizlar.